Aka, harmang. Ha geldim babam. Anjirdan ne gap so'z bu yil? Encirlere şu yolpakını bir vece tuttum. Ha. Bana bir vece sepiş gerek. Doğruga arak koşup sepiş gerek, tamam mı? Mağara nokul erikle encirin üstünde erike gap yok. Esa. Arak diyenliğin bir anekdot yadıma tushib ketdi. Avang, eshitali. Ustamız Abu Tasamov aytgan bir vaqla Ha. Ko'na vaqlarda. Onam ruh shod bo'ladi. Bir kolxozda bir o'ris bor ekan. Ava. O'ris o'libdi. Bir 80 yoshlarga kirib o'lgan endi u. Shu kolxozni girajinda necha yil, 40 yil ishlagan ekan u. Keyin reis melis chaqiribdidan, o'rtoqlar debdi. Buni debdi, gömamiz debdi. Buni ikkitadan odam yo'q baribir debdi. Axir bizlarda o'zbek o'lya buva, o'ris o'lya yo'q desa, hech o'lya buvani bir chetina gömamiz. Shuncha yil, 40 yil xizmat etdi, to'xir bo'lib ishladi, girajda ishladi, hurmati bor, gömamiz debdi, sho'ra debdi. Ava. Ay, yaxshi deb el ko'taribdilar, gömsak gömamizdan debdi, birisi aytdi, ularda debdi. Kastun chalvur kiyizib, galostuk taqib, qoshini tiyib gömadilar. Reis Ha. bor debdi. Asa shunda tamiz debdidan, kolxozdan pul ham yig'nabdilar biroz. Elatdan yig'nabdilardan kastun chalvur, toza oq ko'ynak, galostukadon taqib, o'shira tiyib, o'zbek o'lyani bir mushina gömibdilar keyin yaqini. Bir haftadan keyin bir kolxozni odamlari yatırsa, yankı adam yolda batırmışdan. Dükkana qarab. Ava. Ha, nereye batırsan? E, dükkana ne gap? Ey Van'dagilar qo'ymadi. Seni giyiming bor ekan, bizlar hammamiz qip yalang'ochmiz. Shu dükkana borib aroq kelib bersang deb chiqarib berdilar debdi. To'g'ri aytdim. Xudo saqla.